Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bir ilim bilen büyük ajdatlarımızın örgenimiz. Bugün sizler bilen Hazreti Alisher Navoiy haqlarda suhbat qilamiz. 15. asır jahon ma'naviyatining büyük siyosi. Nizomiddin Mir Alisher Navoiy Hijriy 844 yıl Ramazan ayının 17. günü, miladi 1441 yıl 9. fevralda Hirot shahrida tavallud topgan. Navoiy hazratlarining maktabga 4 yoshidayoq qatnay boshlaganlari o'z otning ilmga bo'lgan qiziqishlari naqadar serqirra va ulkan bo'lganligining alomatidir. O'z ot 7-8 yoshlaridayoq g'azallar yoza boshlagan. Kecha kelgumdir devon ul sirli gulro kelmadi. Ko'zlarimga kecha tong otquncha uyqu kelmadi. Bu baytlar tavsifida rahmatli Anvar Qori Tursunov shunday deganlar. Bu g'azalning sharhida bitta ma'nosi shu ekanki, Hazrat Navoiy 7 yoshlarida payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni ko'rgan ekanlar va u zot sallallohu alayhi va sallam men yana qaytib kelaman degan ekanlar. Shu qachon kelarkinlar deb kecha-yu kunduz uyqum kelmadi degan ma'nosi ham bor deyshadi ulamolar. Navoiy ilm fanga, ilm ahliga yuksak baho beradi. Kishilarni ilm olishga, olimlarni izzat hurmat qilishga chaqiradi. Shu bilan birga shoir o'sha davrda mehnatkash va musofir talabalarning ilm olish yo'lda chekkan mashaqqatlaridan, ilm fan egalarining muhtojlikda yashaganlardan afsus nadomatlar chekadi. Navoiy ilmdan amalda foydalanish zarurligini ta'kidlaydi. İlim Navoiy senga maqsud bil, endiki ilm oldi amal aylagil. Navoiyning Qur'on tafsiriga bo'lgan e'tibori uning bir nechta tafsirlar yozdirganda ham kuzatiladi. Masalan, o'sha davr mufassirlardan biri bo'lgan Movarounnahrlik Husayn Voiz Koshfiyning ilmiy faoliyatiga nazar soladigan bo'lsak, uning qalamiga mansub Jawohir at-Tafsir va Mawahibi Aliya asarlari bevosita Alisher Navoiyning taklifi va homiyligi ostida yozilgan. Movarounnahr madaniy va ma'naviy muhitida Alisher Navoiy Qur'on ilmlari, jumladan tafsir ilmini rivojlantirish maqsadida mazkur sohaga o'z davrining yetuk olim va mufassirlarini jalb qilgan hamda ularga homiylik qilgan. Alisher Navoiy nafaqat buyuk ijodi, balki buyuk saxovat peshaligi bilan ham tarixda nom qoldirgan. U otasidan qolgan meros hamda davlat amaldori sifatida o'ziga ajratilgan yerlardan keladigan daromad hisobidan Xorazonda 370 ta xayriya muassasasi qurdirgan. Alisher Navoiy me'morchilik sohasidagi ta'mirlash ishlarini Xorazonning ko'plab shahar va qishloqlarida ham olib bordi. Manbalarda keltirilishicha 12 ta masjidni qayta tuzattirgani, mashhur Qobus minorasini, Aslon joziba robotini qayta ta'mirlagani haqida ma'lumotlar keltiriladi. Shuningdek, aholi turar joylari, ko'priklar, ariqlarni tuzatishga va boshqa xayrli ishlarga o'z mablag'idan sarflagan. Mirzo Muhammad Haydarning Tarix Rashidiy risolasida ko'rsatilishicha, Alisherbekning har yilgi daromadi 18 ming shohruhiya dinorini tashkil qilib, u mablag'ning barchasini xayrli ishlar evaziga sarf qilgan. Navoiy qurdirgan xonaqohlarda o'tkazilgan tadbirlar haqidagi ma'lumotlar ham qiziqish uyg'otadi. Xondamirning yozishicha, Xalosiya xonaqosida Ixlosiya madrasasida har kuni mingdan ortiq zaif va miskinlarga dasturxon yozilib, ular laziz taomlar bilan to'ydirilgan. Har yili muhtojlarga kiyim-bosh ulashilgan. Hirot jome masjidining janubida Navoiy tomonidan bunyod etilgan muhtasham binolar majmuasi tarkibida shifoiya inshoat ham shifoxona ham talabalar uchun tibbiy ilm maskani bo'lib xizmat qilgan. Xorazon shaharlarida Movarounnahr shaharlariga nisbatan suv tanqis bo'lgani sababli Navoiy havuz, sardoba, yaxtanglar, muz saqlanadigan inshoat qurishga ham e'tibor bergan. Ko'plab havuzlar qurdirgan, ko'prik va to'g'onlar bunyod etilgan. Ularning ayrimlari tosh marmardan qilingan. Navoiy Xorazonda bir qancha buloqlar ochtirib, kanallar qazdiradi, ariq oldirib suv chiqaradi. Ulug' shoir bog' tuzatish san'atidan, bog' me'morchiligi uslublaridan yaxshi xabardor bo'lib, ko'p yerlarda bog' tashkil etgan, bog' ko'shklari qurdirgan. Albatta, bu bog'lardagi inshootlar Amir Temur va Ulug'bek yaratgan bog' va saroylardek, faqat aslzoda va hukmdorlar sulolasi uchun emas, balki oddiy fuqarolarning ham dam olishiga mo'ljallangan xiyobon va chorbog'lar bo'lgan. Bundan tashqari Navoiy qish faslida yanada ko'proq saxovat ko'rsatib, har kuni 20 botmon non, 3 tangalik go'sht, agar go'sht topilmasa, go'ja oshib pishirtirib berardi.
Ularning barchasidan Navoiy qurdirgan madrasalardan biri sifatida Ixlosiya madrasasiga ham ulush ajratilgan. Talabalar madrasa hujrasidagi uy ro'zg'or anjomlardan tortib, tunda dars qilishlari uchun yoritqich shamlargacha ta'minlangan. Yana bir jihatga ahamiyat qaratish lozimki, qish faslida qor yog'sa yoki tevarak atrofidagi ariqlar balchiq va qum bilan to'lib ketsa, tozalash ishlariga talabalar emas, farrosh xodimlar jalb etilgan yoki mardikor yollangan. Talabalarni darsdan qoldirib, jamoat ishlariga jalb etish man qilingan. Bundan shuni anglash mumkinki, Navoiy bunyod ettirgan madrasalarda, jumladan Ixlosiya madrasasida ham talabalarning chuqur bilimga ega bo'lishlari, ularning fikru xayollari faqat bilim olishda bo'lishiga qattiq amal qilingan. Xulosa qilib aytganda, Navoiy o'zi asos solgan barcha madrasalar singari Ixlosiyaning moddiy texnik bazasidan tortib, unda ta'lim beradigan mudarrislar, tahsil oluvchi ilmi toliblar ahvoldan doimo boxabar bo'lib turgan. Ularni ham moddiy, ham ma'naviy jihatdan rag'batlantirib borgan. Biz bugun Hazrat Navoiyni o'rganar ekanmiz, dili ham, tili ham, amali ham bir. Pokiza va Allohga bandalik qilishning eng yuqori bosqichlariga chiqa olgan buyuk zotlardan bo'lganligini anglab yetamiz. Har birimizga Hazrat Navoiydek ilmga muhabbatlik bo'lish, saxiyligining son-sanog'i yo'q saxovat peshalik, halim, adolatli va eng muhimi Alloh taologa haqiqiy bandalik qilish baxti muyassar bo'lsin. Vassalomu alaykum va rahmatulloh.